Bu hamma sendan ketgandayam yolg'iz uning senga kelishi, bu sevgi. Ketyapman deganingda xayr emas, qayerga degan insonning so'zidir sevgi. Senga ishonmaslik uchun yuzlab sabablar turganda, ishonsa bo'ladigan bitta sabab bilan hali ham yoningda turgan insonning ishonchidir sevgi. Qaytmasligingni bilsa ham oynadan termulgancha kelishingni kutayotgan insonning sadoqatidir sevgi. O'zining og'riqlarini unutib, senga yaxshimisan degan insonning mehridir sevgi. Odamlar bilan gavjum bo'lgan shaharda ham sensiz o'zini yolg'iz his qilgan insonning sog'inchidir sevgi. Barchasini o'z ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa ham, sening nimadir deyishingni kutgan insonning umididir sevgi. Taqdir emas ekan deb taslim bo'lgan emas, taqdir bo'lishi uchun har kuni Ollohdan so'ragan insonning duolaridir sevgi. Aslida bular ham emas, shunchaki uning o'zidir sevgi.